Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta qizil to'ylar bo'ldi. Egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum aka. Nazarov. Nazarov. Asha mevasi. Nima chiqdilar? Namoz bo'ldimi? Juda ajoyib. Rahmat, Jasur ishlagan muomala. Azizlar. Nima deydi? Xalq xizmatida bo'lgan. Lekin juda zo'r chiqdi. Ramalarini shuyiller qildik. Risollari Damazniki bo'ldi. Risollar Damazniki. Lasetti balon, Cobalt stupista bo'ldi. Bortlar 1.4lik kalın list, pollar 1.8lik kalın list. Tortishlar uchalasi ham shuyiller bo'ldi. Uchalasi ham shuyiller. Farkoplari ham shuyiller baquvvat qilib, chiroyli qilib o'rnatib berdik. To'g' yo'llari ustanikasi ichida 1 tonna 400lik kalın zamoklari bilan qilib berdik. Tog'amizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz zakaz beraverasizlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.